Assalomu alaykum, Uzcrypto aydroqonazolar. Kecha sizlar bilan Angliyada haqida gaplashayotgandik, ya'ni stipendiya analogi sifatida ishlab chiqarilgan, yurgan qadamlarimiz uchun pul to'layotgan valyuta haqida gaplashayotgandik, ya'ni Angliya tokenlari haqida. Hozir shu Angliya valyutasi, ya'ni Angliyaning xususiyatlari haqida to'lig'icha gaplashib o'tamiz va u qanday ishlaydi, nima maqsadda ishlab chiqarilgan, shu haqida bemalol gaplashib chiqishimiz mumkin. Shu bundan tashqari bitta narsani unutmanglar. Angliya o'yin hisoblanadi. Hali o'zining shaxsiy tokeni ishlab chiqarilmagan va token ishlab chiqarilish arafasida turibdi. Yo'l xaritasi va boshqa ma'lumotlar bo'yicha hozir batafsil gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin biz kichkina iltimosimiz bor. Bizni kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Yangi kelganlar, yangi boshlayotganlar, iltimos AirDrop vaqtidagi birinchi videolarimizni tomosha qiling. Bu sizga AirDrop vaqtidagi tushunchalarni berib boradi. Shu tarzda siz AirDropga kirib borasiz. Xudo xolasa, kelasi yildan O'zbekiston ham AirDroplar haqida yaxshigina proyektlar chiqara boshlaydi va ushbu proyektlar inshaalloh bizni kanalda reklama qilishi ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Va siz AirDrop kanalining eng yaxshisida turibsiz. Biz imkon qadar sizga yaxshi proyektlarni taqdim etamiz. Demak, biz boshlaymiz. Biz Angliyada ro'yxatdan o'tish haqida barcha ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Angliyaning bosh direktori Adidas kompaniyasining direktori sifatida tajribaga ega CEO va Ryan Mullis va direktor futuristda Adidasda savdo qilgan. 2019 yil 31 avgustgacha faoliyat yurgan, ya'ni 1 oktabrda 1 oy ichida juda katta yutuqlarga erishgan kompaniya rahbari hisoblanadi. Bundan tashqari siz shuni ham bilib qo'yishingiz kerakki, o'yinda mavjud bo'lgan krossovkalar Nike va Adidas, Nes Balenciaga, Asics va Vans kompaniyalarining krossovkalari hisoblanadi. Bundan yirik krossovkalar brendi bilan hamkorlik qilayotganingiz ham ajoyib hisoblanadi, chunki yirik kompaniyalar bilan hamkorlik, ya'ni ularning krossovkalari shu proyektda bor. Bundan tashqari universal NFT krossovka OpenSea'da sotiladi, ya'ni zo'r krossovkalarni OpenSea'da siz sotishingiz mumkin bo'ladi. Dizaynerlar tomonidan ishlab chiqarilgan krossovkalar bo'ladi. Bundan tashqari ular 0.1 Ethereum'da sotilish va mashhurlikni qo'lga kiritish mumkin. Qo'shimcha NFT dizayneri Coinbase'da ham tashlatilgan. Ya'ni nima deydi? Coinbase'da ham yaxshi dizaynerlarni olyapti va sponsorlik qilishga harakat qilyapti. O'yin o'zi hech qanday to'lovsiz ishga tushirilishi mumkin, shuning uchun kirish to'siqlari juda ham kam. Stepindan farqli o'roq tekin krossovka boshda beradi. Angliyaning o'zi esa yani ko'p funksiyalarni bajaradi. Demak, biz ro'yxatdan o'tgan paytimizda birinchi navbatda kiramiz mana shunday bo'limga. Bizda mana shunday bo'lim chiqadi endi. E'tibor beryapsizmi? Mana. Where va shelf bo'limlari bu asosiy nimani anglatadi bular? Shelf va where. Endi bir boshdan gaplashsam, ekranda where self mavjud bo'lganda where tugmasi bosish orqali siz ustingizda kiyingan krossovkalarni faol ko'rasiz. Ya'ni siz kiyingan krossovka, mana shu krossovka sizda kiyinilgan bo'ladi va shu krossovka orqali siz ishlatayotgan bo'lasiz. Krossovka harakatlanib turgan bo'ladi. Menda hozir mana shu krossovka aktivligida turibdi. Shelf tugmasi bo'lish orqali siz o'z kolleksiyangizni tomosha qilishingiz mumkin, ya'ni sizning nechta krossovka borligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir mana shu haqida bir boshdan gaplashib chiqamiz. Bundan tashqari shop tugmasi bor. Mana bu shop tugmasi hisoblanadi. Bu shop bo'limda siz krossovka sotib olishingiz yoki sotishingiz mumkin bo'ladi. Mana o'zingiz xohlagan krossovkalarni tanlaysiz va bu yerda ikkita xil valyuta bor. Angliya va GA Angliya degan tokenlar, Angliya tokenlari bor, ya'ni tilla va kumush. Shu ma'noda aytib o'tamman. Market bo'limida siz esa o'zingiz listing qilgan krossovkalarni ko'rishingiz mumkin, xohlasangiz sotishingiz yoki boshqa narsalar qilishingiz mumkin. Market bo'limida boshqa krossovkalar va boshqacha narxlar turibdi. Shopda esa to'rdan to'g'rilab nima platformadan sotib olasiz. Men o'zim krossovka sotishga qo'yganman, 80% qo'ygan krossovka butunligi. Demak, bu yerda shunday xo'sh, siz mana shular orqali ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bu sotish, boshqa ma'lumotlar hammasi. Siz krossovkani bosish orqali bitta bosganingizda krossovkaning xususiyatlari haqida ko'rib chiqasiz. Ana endi e'tibor bering. Pastki menyu e'tibor bersangiz, bu yerda juda ko'p narsalar bor. Mana shu pastki menyu hisoblanadi. Mana shu pastki menyu. Xo'sh, pastki menyu birinchi qatorda bu xarita hisoblanadi. Yaxshi narsalar o'rganish mumkin bo'lgan xaritani ko'rsatish mumkin bo'ldi. Bu sizga xaritalar, ya'ni sizga bo'lgan sizni qayerdaligingiz, joylashuvingiz, sizni atrofingizda remont uchun ustaxonalar qayerda borligini ko'rsatadi. Xo'sh, endi esa undan tashqari mana bu bo'limda siz imkoniyat krossovka olish mumkin bo'lgan vaqtda, bu esa siz ishlagan Angliya
Mana bu. Bu ise sizning tilla angli tengiz hisoblanadi. Sizda bor bo'lsa agar. Xo'sh, bundan tashqari mana bu keyingi qism. Keyingi qism bu. Keyingi qismda siz dinamik tekshirish statistikasi bo'ladi. Sizga egalik qilayotgan o'yin ichidagi valyuta taklifini tekshirishingiz mumkin. Bu yerda bundan tashqari mana bu yerda siz kunlik statistikangizni ko'rishingiz mumkin. Siz buni bitta bosish orqali siz yordam markaziga kirasiz va mana yordam markazi va do'stlaringiz taklif qilish funksiyasi va profilingizni ko'rishingiz mumkin. Do'stlarni taklif qilish orqali siz mana bu yerda ma'lumotlar berib turibdi, 50 mingta freecha Agli tokenlarni olishlari mumkin. Bundan tashqari FA kodingizni ro'yxatdan o'tgan paytda 10000 qadam sizga ham unga ham beradi. 1000 qadam, 10000 qadam unga beradi, 1000 qadam esa menga beradi. Ya'ni siz menga referral ko'rsangiz, sizga 10000 qadam, menga esa 1000 qadam bonus qilib beradi. Bundan tashqari 1000 ta agli ham bonus qilib beradi. O'sha endi mana shu kod orqali ro'yxatdan o'tinglar, video ostida bo'ladi va video davomida yana bir necha marta ko'rsatib boraman. Status esa mana bu yerda menda ro'yxatdan o'tgan referallar. Shuni ham unutmanglar. Shunchaki ro'yxatdan o'tgandan keyin krossovkani ishlatmasanglar, bu narsa juda ham yomon bo'ladi. Krossovkani ishlatish kerak. Ishlatilmagan krossovka albatta o'zini xususiyatini pasaytirib boraveradi. Shuning uchun ishlatishni tavsiya beraman. Bu yerda mana shu ishlatilganlar, mana juda kamchilik ishlatyapti krossovkani xususan. O'n kishi ishlatyapti mikrosovkani, 90 kishilik menga referral bo'lib kirgan, 10 kishi ishlatyapti. Bu juda ham rasvo narsa bu. Ya'ni ishlatmayapti. Bu yerda esa siz o'zingizni, darajangizni ko'rishingiz mumkin va o'zingizni kiyim bosh tanlashingiz mumkin bo'ladi. Kiyim bosh mana bu ruchka orqali bemalol o'zgartirishingiz mumkin. Men o'zimga ma'qul kiyganda kiyintirganman buni. Bundan tashqari siz mana bu yerda shkala bo'yicha, ya'ni bu yerda o'lchov shkalasi bor. Sizning o'lchov shkalangiz, ya'ni hozir nomi esimdan chiqib qoldi. Don score, ya'ni don score orqali siz o'zingizni reytingingizni ko'rishingiz 0 dan 999 gacha. Hozir menda natijani ko'rsatibdi, reyting ko'rsatib 340-chi o'rinda. Mana shu yerda ishtirok etayotganlarni 340-chi o'rinda ketayotgan ekanim, mana shu tomonda yashil. Kartada siz teglar uchun 3 ta variant ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi xarita haqida gaplashamiz. Mana bu xarita bizda. Mana bu xaritadan kirgan paytingizda tez suri kishi o'yindagi narsalar va tangalar. O'sha e'tibor beringlar, mana bu tuy seri tash, agar noto'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lsam uzr so'rayman. Birinchidan mana shu yerda siz tez suri o'yindagi narsalar, tangalar va boshqa narsalar, tash, aglet, gold, agli valyutalar haqida keyinroq krossovkalarda virtual real kabi o'yinlarni taklif etadi. O'sha bu yerda 24 soat ichida biz o'yinni o'ynashda sizga maqsad kerak. Birinchi narsa turistik staj. Bu yerda siz 24 soat ichida siz bir krossovkani ta'mirlab olishingiz mumkin yoki 24 soat ichida sizga bonus beriladi. Siz misol uchun yugurasiz, shu paytda siz hisoblaydi. Mana shu yerda sizda bitta krossovka yangisidan chiqadi. Shu orqali yangisini olishingiz mumkin. Undan tashqari Diadostack. Bu sizga yugurish va poyazalining barcha narsalarini tiklashga yordam beradi. Siz mana shu bo'limga borishingiz kerak. Ya'ni sizning krossovkangiz minusga tushib qolsa agar mana shu bo'limga borsangiz, mana shu qismga, mana shu sharchagin qismiga borsangiz, sizga tiklab beradi. Krossovkangiz to'liq boshidan oxirigacha tiklab beradi. Bu narsa 100% tiklaydi. Bitta bossangiz agar chiqardi. Nimaga desh ishlamayapti? Mayli, mana shu yo'l qismiga borgan paytingizda sizning krossovkangiz 7 kun davomida to'liqligicha 100% ma'qul beradi. Ta'minlash stansiyasi biroz tiklanishga imkon beradi. Bu diastol stansiyasidan bir darajada pastda obyektga o'xshaydi. Bu mana bu stansiya hisoblanadi. Mana bular 10% dan 20% gacha sizning krossovkangizni tiklab beradi. Boshqa nimasi yo'q. Eng uzog'i 60% gacha 24 soat davomida sizga nima qilib beradi? Tiklab beradi. Bir yoki boshqa yorliqdan keyin so'ng sizda o'ziga xos ma'lum vaqt qayta tug'iladi. Ya'ni 24-chi o'rin 24 soat. Diastol stansiyasi esa ta'minlash stansiyasi darajalariga eng kamdan kam harorat daraja va boshqalarga e'tibor berib, sizning krossovkangizni ta'mirlab beradi. Krossovka parametrlari haqida hozir gaplashib o'tamiz endi. Shu tarzda davom etishimiz mumkin. Mana shu yerda siz o'zingiz xaritangizni turgan joyingizni aniqlab, u yerdagi ob-havo orqali siz pul ishlashingiz mumkin. Shu narsani unutmanglarki, aglet to'g'ridan to'g'ri ob-havo orqali sizga pul to'laydi. Ana endi krossovkani nima deydi? Krossovkaning xususiyatlari haqida gaplashamiz. Har bitta krossovkani qanday xususiyatlarga e'tibor berishga va qonundan qanday qilib foydalanish kerak haqida. Krossovka ostida ko'rishingiz mumkin bir nechta yozuvlar va parametrlar turibdi. Foiz esa mana bu foizga e'tibor berishingiz kerak.
Hozir 100% turibdi manda mana bu foiz. Sizda mana shu narsa orqaga ketadi. Krossovka ishlatib kelgansizlar, bu krossovkaning foizi pastga tushadi. Foiz pastga tushgandan keyin sizning ishlagan pulingiz ham kamayib boraveradi. Shu tartibda agar 0 bo'lsa, siz umuman pul ishlay olmaysiz bu yerda. Shu narsani unutmanglar. O'sha endi asta-sekin yurgan paytingizda o'zi avtomatik orqaga ketadi. 0 bo'lganda umuman angla berma. GCB OPPO parametrlari hisoblanadi. Mana bu G C ve P bu OPPO parametreleri bula kanca yukarı bulsa ki siz şunca köp pul işleriz. Şu nasıl itibar veriyle OPPO yukarı bulsa siz kan pul işleriz. Bunu hem itibar veriyle bu konu yukarı bulsa pek pul topuşunuz. Agletler için hoşumca tolu yanı da yukarı bulsa. Hoş. Kanca yukarı bulsa hoşumca pul olayışın konu yukarı bulsa yukarı bulsa. Şimdi en rato. Agletin her bir kadamı çok olmadığı nima deydi aglet bo'ladi. Misol uchun men bitta qadam bo'lsam 170 ta aglet olaman. Sizda misol uchun birinchi prospekt krossovkada 40 ta aglet olasiz. Bu yerda esa men bitta qadam uchun 170 ta olaman. Shu tartibda endi maksimal oshirish, maksimal GCP foiz oshir va maksimumdan to'plang deyapti. Maksimal boss deb. Ana endi e'tibor bering, maksimal boss deb nima degani bu? Bu GCP ya'ni qancha yuqori bo'lsa, shuncha ko'p pul olishingiz imkoniyatini bildiradi. Ya'ni 1.13% 170 tasini ko'paytirish orqali bu 2720 ta ishlash mumkin 1000 ta qadam orqali. Mana shu narsani bildiradi. Xo'sh. Endi yana qaysi edi? Bunisi chizim xo'sh. Ana endi durability bu 63-chi o'rin hisoblanadi. Xo'sh, life test deb yurgan qadamlarimiz bo'lsa, purchase price deysizda, bo'lsa biz bu yerda sotishimiz narxi bo'ladi, ya'ni sotib olish yoki sotish narximiz bo'ladi. Repair bu ta'mirlash bo'ladi. Ya'ni biz necha marta ta'mirlash imkoniyatimiz bildiradi. 2 marta ta'mirlash bu krossovkada berilgan, boshqalarda 1 martadan berilishi, ya'ni eskilarda 1 martadan beriladi. Shu orqali ta'mirlashingiz mumkin bo'ladi. Story bu yerda bu krossovkaning maqsadi, qachon ishlab chiqarilgan, kim tomonidan kelgan, shu narsalar haqida aytilgan. Statistikasi qancha qadam bo'lgan, kolleksiyasi qancha borligini biladi. Tarixi bu mana shunday pastdagi narsalar sizga umuman kerak bo'lmaydi. Qo'yish do'stlar, shuni ham unutmanglar. Agletda 2 ta valyuta bor, ya'ni o'zi ko'rsataman bu narsalarni. Mana shu birinchi krossovka orqali ko'rsataman. Mana bu agletni RA tokeni, ya'ni bu esa gold tokeni. 2 xil token bor, ya'ni bu o'yin uchun ishlatilgan, o'yin ichidagi valyuta hisoblanadi. Siz oddiy yugurish poyabzali xarid qilish orqali pul ishlashingiz mumkin. Yurish yoki yugurish va do'stlarga taklif qilish, Trezor keshini ochish orqali. Golden aglet bu agletni qimmatroq bo'lgan o'yin valyutasi. Bu sariq rangda bo'ladi. Albatta, do'kon va bozorda krossovkalar va gold agletda xarid qilish mumkin. Mana bu gold aglet bu. O'sh, bunisi adashib ketdim, uzr. O'sh, bunisi prostoy aglet, xohlagan joyda ishlatilishi mumkin, lekin oddiysi chap tomonda oddiy poyabzal, o'ngda esa oltin tufli bo'ladi. Ya'ni bu sariq narx turgani oltin tufli, bunisi esa prostoy tufli bo'ladi. Shu tarzda endi tushuntiraman. Trezor tarzida talon-toroj qilish juda oz, ba'zan yaxshi foyda haqqi tushadi. Sotish imkoniyatida siz o'zingizga e'tibor berishingiz kerak. Qanday holatda bo'lishi siz do'konda va bozorda ham cross sotib olishingiz mumkin. Ya'ni bir marta do'kon va nima deydi, shopdan ham, marketdan ham krossovka sotib olishingiz bu o'zingizga qanday qilib pul ishlab olishingiz uchun yaxshi krossovka olishing imkoniyati bor. Bundan tashqari endi ana endi siz tekinga qanaqa qilib krossovka olishni tushuntirib beraman. Mana bu yerda 10 ming qadam, 5 ming qadam, 2,5 ming har birta yurgan qadamingizda krossovka olib berasiz. Hozir men 35 ming qadam yurgan paytimda bitta krossovka oldim va 50 ming qadam yurgan paytimda endi yana bitta krossovka olaman. Kolleksiya orqali siz har xil turdagi krossovkalar, ya'ni turli kompaniya krossovkalarini yig'lasiz. Bu sizga yordam beradi. O'sha ana endi e'tibor beringlar, shelf bo'limidagi krossovka bittasi ko'rsatdim. Mana bu -19 ga tushib qoldi. Endi bu men uchun pul ishlamaydi bu. Ko'rishingiz mumkin. O'sha umuman reyting tushib ketdi buni, lekin bu yaxshilikni to'lagan edi. Hozir oldin ko'rsatgan 170 ta edi. Bu esa 210 ta. 18562 qadamdan keyin bu yurdi. Umumiy sotib olish nimasi 17500 buning narxi. Xuddi mana shunday 0 ga tushib qolsa yoki minus ga tushib qolsa, siz umuman ishlamaysiz. Hozir men 19% bilan ishlasam ham bo'ladi, lekin bu menga yaxshi pul to'lamaydi.
Lekin atak bunu 2026x to'laydi-da har bitta qadam uchun. Shu tomondan yaxshi bu narsa. Boshqa krossovkalarni ham o'zingiz tushunib olishingiz mumkin buni. Mana bu narsalar hammasini tushuntirib berdim, hamma tushunarli deb o'ylayman bu narsani. Xo'sh, atak endi biz nima qilamiz? Biz 14-mayga qadar imkon qadar ko'proq tokenlar bo'lishimiz kerak. Ya'ni mana shu nimalardan sotib olishimiz yoki ishlatishimiz uchun ko'proq o'yin ichidagi tokenlardan ishlab olishimiz kerak. Chunki 14-maydan keyin haqiqiy savdo chiqadigan krossovkalar chiqadi. Shu narsani unutmanglar. 14-mayga imkon qadar ko'proq krossovka ishlashingiz kerak va Eagle tokenlardan ko'proq yig'ib borishingiz kerak. Mavjud poyablar bundan tashqari yo'l xaritasini ko'rishlaringiz mumkin. Xo'sh do'stlar, biz allaqachon Telegram kanalimizda juda ko'p ma'lumotlar berib boramiz. Bu yerga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Telegram kanaliga juda ko'p ma'lumotlar Telegram orqali beriladi, chunki video qilish zarur bo'lmagan narsalar Telegram orqali aytiladi. Xo'sh, mana bu yerda biz yo'l xaritasi va boshqa ma'lumotlarni berib o'tganmiz. E'tibor berishingiz kerak mana bu yerda. Xo'sh, o'zi rasmi qanday edi? Mana. Mana bu yerda barcha ma'lumotlar aytilgan. Shu narsa ham video ostida bo'ladi albatta, bemalol o'rganishingiz mumkin. Mavjud poyabzallar initsiyallash shundan so'ng 14-maydan so'ng krossovkalar chiqarilishini oldindan o'yin valyutani yig'ishni taklif qilamiz deb rasmiy nimasida aytib turibdi bu narsani. Juda ko'p shov-shuv qilmoqda bu narsani. O'sha agar siz bozor krossovkalar turli bo'lsa, konditsion 00 yoki qolgan maks ta'mirlash, ya'ni yangi bo'lim orqali ro'yxatdan qilishni tavsiya qilaman. Ro'yxatdan o'tishni tavsiya qilaman. Ya'ni shu krossovkani ishlatsangiz, novi ishlatishingiz kerak bo'ladi. Stajni oshirish uchun mashinada aylanib yuradiganlar ko'pga o'xshaydi, debdi. Ya'ni stajni ochish uchun mashinada aylanish qo'l kelsa bo'ladi degan ma'noda aytibdi. Yo'q, ana endi Aglet'da biz NFT'larni joylab ko'rishiga ega bo'lish uchun birga foydali va ega bo'lish kerak deb hisoblaymiz. O'yinda biz mukofot taqdim NFT'lar siz Aglet'da kutgan yuqori sifatli san'at bo'ladi, ammo bizning NFT'larimiz kiyim-kechak, kolleksiya va tajriba va kirish boshqalarini ham ta'minlash. Bu loyiha hali tajriba boshlanishi bu. Hali to'liq loyiha ishga tushmagan, shu narsani ham unutmanglar. Loyiha to'liq ishga tushadi nasib bo'lsa olib. Undan tashqari 2022-yil ikkinchi bosqichda o'yinda birinchi Aglet Shop Drops ishga tushgan. 3-chi kvd esa o'yinchilarni airdrop ishlab chiqish va 202 ishlab chiqarish. Undan keyin yilgi Aglet NFT'lari uchun eksklyuziv Aglet krossovkalari tokchalar foni va kiyimlar taqdim etish bo'lgan. Endi bizda biz ro'yxatdan o'tayotgan paytda mana shu narsalar ishga tushirilgan. O'sha endi 3-chi kvartalda, ya'ni 2022-yil 3-chi bosqichda Spatial NFT ishga tushiriladi. Mint va Coop Aglet NFT butun dunyo bo'ylab xazina kishilarni ishga tushiradi. Bundan tashqari NFT'ga Irreal krossovkalar do'konda qo'shimcha chegirmalar berila boshlanadi. O'yinlarni bozorimizda Aglet NFT'ni sotib olish va sotishlar mumkin. Yo'q, ana endi shu tarzda ketadi. Aglet Merch mahsulotlariga eksklyuziv erta kirish huquqini beradi. 4-mavsumda esa Aglet NFT Immutable Marketplace'da sotish imkoniyatini beradi. Ya'ni OpenSea boshqa platformalar sotish imkoniyati qo'shiladi. Krossovkalar metaversiya NFT yoritgichlari va Aglet Live Context Series NFT egalari uchun eksklyuziv hisoblanadi. Aglet Basketball o'yinchilar hamyonlari bir necha blokchain orqali birlashtirib, ulardan bitta o'yin maydonini boshqarish mumkin. Ya'ni krossovkalar orqali siz bitta o'yin maydonini boshqarishingiz mumkin. Shu tarzda bo'lish mumkin. Eslatib o'tay, ushbu loyihaning admini, ya'ni bosh boshlig'i Adidas krossovka ishlab chiqarish kompaniyasining sobiq direktori hisoblanadi. Shunday ekan, bu loyihada qatnashish maslahat beraman. Shun sizdan hech narsa ketmaydi, shunchaki siz yurgan qadamingiz uchun pul olasiz bu yerda. Avval stepping o'xshardi, stepingdan sal farqli qiladi albatta. Men imkon qadar sizga bu narsani tushuntirib berishga harakat qilib o'tiribman. Agar kimdadir xohlamasa, marhamat qatnashmasligi mumkin, lekin 14-maygacha imkon qadar ko'proq Aglet tokenlarini ishlab olishingiz kerak. Siz ham ma'lum. Bu bizga foydasi tegayotgan narsa hisoblanadi. Ertaga endi bu juda ham yaxshi o'zining krossovkasini va tokenlarni ishlab chiqqan paytda attack qilib qolmaslik uchun hozirdan kirishni tavsiya qilaman bu narsaga. Men imkon qadar tushuntirdim. Agar biron yana yangilik chiqsa yoki biron muammo chiqsa, bemalol Telegram orqali bog'lanishingiz yoki video opsiyasida xabar qoldirish orqali ma'lumotingiz berishingiz mumkin. Men qo'limdan kelgancha sizga yordam beraman. Hozirda krossovkalar haqidagi ma'lumot shu, barcha ma'lumotlarni berdim. Endi qatnash yoki qatnashmaslik o'zingizning ixtiyoringizda do'stlar. Xullas, qisqa va bunday qilib tushuntirishga harakat qildim, lekin video uzayib ketdi. Agar siz tushunarli bo'lsa, kanalga obuna qo'yishni unutmang. Kanal Xudo xolasa sizga juda ham yaxshi proyektlarni olib boraveradi. Undan keyingi videolar esa sizga juda ham qiziq bo'laveradi. Chunki normal holatda biz ketamiz, lekin ko'pchilik bu narsaga ishonmaydi. Xullas, bugungi videomiz mana shu
Angliya haqida edi, Angliya to'liqlicha tushuntirib berish haqida edi, uning funksiyalari qanday ishlash haqida edi. Men keyingi videoda qisqacharoq qilaman endi, nasib bo'lsa bu to'liq full tushuntirish edi. Xullas do'stlar, xayr, sizlarga salomat bo'lasizlar, krossovkani ishlash davom etinglar. Xayr, salomat bo'ling.